Hammaga salom, do'stlar. Bugun biza video olamiz. Play Marketdan yangi o'yin chiqibdi. Yangi o'yin chiqibdi. Biza uchun bitta mashina o'yinda menga yoqib qoldi. Sizlarga yoqsa yana bilmadim, men aytib qo'yish uchun. Mana boshidan kiramiz. Google Playga kiramiz. Apple Store'da ham bor. Yozamiz UZB Parking. UZB Parking. UZB Parking. Yes. Endi mana. Endi esa mana o'zi parking deganinglardan keyin mana chiqib keladi. Chiqib kelganinglardan keyin mana shu chiqadi. Sizlar topdingizlar, man topib olganman. Keyin topib olgandan keyin играть deb bosasizlar. Kiraverasizlar. Menga yoqib qoldi mana shu o'yin. Sizlarga kerakli bo'lsa o'ynayveringlar, u menga yoqdi. Men YouTube'ga qo'yaman. Mana bolalar kiryapti. 1 minutdan keyin kiradi qora joyidan. O'shaning uchun sizlar mana bag'dagi ovozlarga e'tibor bermaymiz. Kech bo'ldi deb bo'ladi. Mana kirganinglardan keyin UZB parkingga xush kelibsiz debdi. O'tkazamiz, oxirigacha o'tkazamiz. Undan rahmat deb bosamiz. O'yinni bosasiz. Bosganingizdan keyin tanlash bossangiz o'zi mana bu yerda hozir. Mana I got you now. Mana lekin Let's try again. Pubik yangilandi yaxshiroq. Ikkisi bosaveramiz, ahamiyat bermaymiz. Kira olasizlar mana shu qorasiga. Qorasida taksichilik kunduzgi oddiy yuraverasizlar. O'ynayverasizlar shunday. Kiradi. Sizlarga kerak bo'lsa o'ynab chiqaveringlar. Yo'q. Xo'sh, mana Matiz o'zi beradi 65 ming dollarimiz bor. Mana 4000 killa qabul qilish bosasiz. Mana shu metka bo'ylab borasiz. Oxirigacha borganingizdan keyin yo'llaysiz. Yaxshilab qaranglar. Yurasizlar. Bu yerda o'zbek mashinalari bor. Hammasi o'zbek. BMW ham bor. Hozir o'tkazib qo'yaman. Yo'qmi yoki uni metan zapravkada bor и mana metkada borda. Metka bo'ylab yurasizlar. Mana shu yerga yurasizlar. Killi mana shu joyga borasizlar. Buyurtmani olib ketildi dedi-ku, mana tepada X bosaveramiz. Kerak emas, tursa ham mumkin. Yuramiz yana mana shu bo'ylab. Metkasidan yuramiz. Biz buni bittada chuvib olasizlar-yu, yana tushunmasanglar o'rgatib qo'yaman. Mana shu metka bo'ylab yurasizlar. U narigi mahallagacha ham taksilik qila olasizlar. Bu taksi deyildi. Taksi metan zapravkagacha beradi и shu qora telegrafga beradi. Burilamiz. Burilgandan keyin mana xohlagan joyingizdan tanlaydi. Mana shu buyurtma. Mana endi mana qora tomon turibdi-yu, mana shuni bosamiz. Bosganingizdan keyin mana 69 mana 69 ming so'm pulim bor. Nechta odam qilganingizdan bilinadi. Buyurtma qilindi joyi pastiga qarangi bitta turibdi. Menga yoqdi. Sizlarga yoqadimi, yoqmaydimi bilmadim. Endi chiqamiz. I got you now. Let's try again. Menga yoqdi, bolalar, yaxshi bo'linglar. И ko'ramiz o'z. O'zbek mashinalari, hamma mashina bor. O'yinga kiramiz. Kirganingizdan keyin mana uzib turibdi. Bu uzibda mana bundoq o'tkazaverasiz. Damas, Nexia 3, mana. Hammasi bor. Hamma mashinalar bor. Ko'ryapsizlar? Cobalt ham turibdi. 12 Gentra, Tracker. Bu nima mashina? Malibu. Mana ko'ryapsizlar. Hammasi o'zbek mashinalar. Ko'ryapsizlar, такой мужик turibdi. Mana BMWga keldi. Mana uzib bossali Matiz chiqadi. И Ev bossali L9 chiqadi. BMWni bossali BMW chiqadi. O'tkazaverasizlar, mana turyapti. Hamma BMWlar bor. Endi esa mana B MBZ. Bu Merz degan. Merz mana. Merslar. Yaxshi. Maniga nominglarni yozasizlar. Masalan, xo'sh, nima desam bo'ladi? UZB parking. UZB parking dedim. И bosasizlar, okey. Mana bu yerlar и bu yerga e'tibor bermaymiz. Bossanglar, Instagraminglar bor bo'lsa yoki mana bu Instagramga kirasizlar. Instagram turibdi-ya, sizda bormi, o'chirilganmi? O'shanda obuna bosasiz, bilsanglar kerak. И mana YouTube. Bunda ham obuna. Bunda ham obuna. Bu TikTok. Mana. TikTok. Xos. Mana TikTok mana. Ko'rsanglar, mana TikTok deyiladi. Ya, manga nima bo'ldi? Mana TikTok. И mana yerda Telegram. Telegramda mana shu yerda xullas hammasini sizlar mana shunaqa qilasizlar mana. Ko'ryapsizlar-ya? Hammasi obuna o'zi bu. Mana настройка degan joy. Hozir kiramiz. Kirganimizdan keyin grafikka o'tasizlar. Lowda turishi kerak bu. Mana bosib qo'yinglar. Bu ahamiyat beringlarki, hozir ekranga ahamiyatni o'sha o'zi yorug' bo'ldi ekran. Endi buni bitta bossangiz qorong'u bo'ladi. O'shaning uchun bitta bossangiz mana shu yaxshiroq. Bundoq qilsangiz kuchayasiz. Bu qolgan narsa shart emas. Mana sovrin promo kodini yozsanglar и chiqadi. Sovg'a beradi xullas. Yangi o'yin chiqdi-da xullas. Mana bu esa Mercedes. Kommentariyada yozamiz Mercedes kim yoqtirsa o'sha joy. BMW ham yaxshi mashina. Xo'sh. Bo'ldi. Hammaga xayr do'stlar, videomiz tugadi. Endi bu safargi videoda ko'rishamiz.